Armatura narxlari, qolgan temirlar narxini ham aytib o'tamiz. Mana bu armaturalarimiz narxini aytib o'tasiz. Endi mayda razmer 2000. Hozir mana bularimiz razmerda emas. Armatura va boshqa temir narxlarini, bu armaturalarni narxini tanishtirib o'tsangiz, bizda faqat O'zbekistonda ishlab chiqarilayotgan. Ukolniklarimizchi? O'tib berasiz. To'g'risi mana bularimizchi. 16 lik yilat temir. Qanchayapti? Hamangan kvadrat. Mana bu shvellerchi. Qayerniki? Bu armatura 5 lik yilat. Mana qurilish bozoridagi navbatdagi qatordamiz. Armatura va boshqa temir narxlarini sizlarga tanishtirib o'tamiz. Assalomu alaykum, aka yaxshimisiz? Salomatligingiz yaxshimi? Aka, mana bu armaturalarni narxini tanishtirib o'tsangiz, biz Noyob o'z kanalidanmiz. Obunachilarimizga tanishtirib o'tmoqchimiz. Mana bu armaturamizni razmer necha aka buni? 8.5. 8 likmi? Qayerniki bu? Bekobod. Bekobod o'zimizdan ishlab chiqarilgan, ha? Sifati yaxshimi? Sifati eng yaxshisi, xolos. Eng yaxshisimi? Bekobodda ishlab chiqarilgan. Qancha deyapsiz? 2200 so'mdan. 2200 so'm? Oxirgi narximi? Optim bahosi. 1800 dan ham qilib berasizmi? Yo'q, optim bahosi 2200. Oxirgi narxi 2200 so'm. Mana bu armaturamizchi. 12 lik bekobod. 12 likmi? Bekobodda ishlab chiqarilgan. Narxini qancha deyapsiz? 4950. 4950 oxirgi narxi. Oxirgi narxi, ha. Mana bu armaturamizchi. Bu armaturamiz 14 ligi. 14 ligi. Narx qancha buni? Narxi 7000 so'm. 7000 so'm. Bundan o'tib berasizmi? Optim baholari shuna. Demak, hozir sizda asosan optim holati sotilgani uchun oxirgi narxini aytyapsiz. Oxirgi narxi 7000 so'm. Bular hammasi metrda. Metrda, ha. Mana bu armaturamiz O'nligimiz bekobod 3300 so'm. 3300 so'mdan optim narxda. Optim narxda. Metri 3300 so'mdan. Mana bularimizchi. Bizda 14lar, mana keyingisi 16. Mana bu 14likmi? 14lik. Aytib o'tdik-a buni? Ha, aytdim. 16likchi. 16ligi 9000 so'mdan. 9000 so'm, metri 9000 so'mdan. Bekobodmi bu ham? Bekobod. Rossiyaniki ham bormi yo faqat bekobodmi? Bekobod. Hozirgi holatda faqat O'zbekistonda ishlab chiqarilayotgan. Mana bularimizchi. Bular 10 lik. 10 lik, bu narxini aytib o'tdik. Mana bu armaturamizchi. 22 lik. 22 lik. Qancha baquvat? Qalin. Narxini qancha deyapsiz buni? 17000 so'mdan. 17000 so'mdan metr, ha? Metr. Bularimizchi. Bular 10 lik, niyani harfimizni. Har xil uzunlikdami? Qancha deyapsiz buni? 3000 so'mdan. Demak, razmeri bir xil emas. Ugonliklarimizchi? 70 ta ugonlik bekobodda ishlab chiqarilgan. Narxini qancha deyapsiz? Narxi 37000. 37000 so'm. Oxirgi narxi. O'tib berasiz. Aka, ko'proq olinsa ham o'tib berasizmi yo faqat optim narximi? Ha, o'tib beravering, aka. Yo'lingizda qilib bering. Yo, oxirgi narximi? Oxirgi narxi. Demak, undan o'tib bermaysiz. Bu shvellar menda? Shvellar, ha. Shvellar. Necha lik bu? 6.5. 6.5 lik shvellar, ha. Narxini qancha deyapsiz buni? 8000 so'm. Hozir bular ikkovi ham metrga aytyapsiz-a narxini. Metr 8000 so'm. Mana bu shvellarimizchi. 10 lik. 10 lik shvellar qancha deyapsiz? 53000 so'mdan. 53000 so'm. Oxirgi narxi. Ha, oxirgi narxi.
Oka mana hozir navbatdagi armaturamizni tanishtirib o'tasiz. Qayerniki oka bu? Qayerniki? Bekobodda bu. 20 likmi? Qancha deyapsiz? 14 ming so'm. 14 ming so'm metr, ha? Mana bu armaturamizchi. 12 kilo Sergeli. 12 kilo Sergelida ishlab chiqarilgan. Bekobod emas. Qancha deyapsiz oka buni? 4500 so'm. 4,5 ming so'm. Oxirgi narxi. 4300 dan ham qilib berasiz oka? 450. 4450 so'mdan qilib berasiz. Demak, 50 so'm o'tib berasiz. Mana bu almaturamizchi. 14likmi? Sergeli. Qancha deyapsiz? Undan narxi 6000. 6000 so'm. Gladki 12. Gladkilarimiz qancha? Gladki 12 da Bekobod. 12 li 6000 so'mdan. 6000 so'mdan. Mana bu almaturamizchi. 25 likmi? Qancha deyapsiz? 22 ming so'mdan oxirgi narxi 20 mingdan ham qilib berasiz. Qilib bera olmaysizmi? Nima uchun oka? O'tib beraving. Barakaga savdo qilib qo'ying ana. Anchagina savdo qilib qo'yasiz lekin. Siz bilan kelish sal qiyin bo'lyapti to'g'risi. Mana bularimizchi. 3800 so'm gladkiya bu yer. 10 lik gladkiya. Mana bularimizchi. Nechchi lik? 16 lik. Gladkiyami? Qancha deyapsiz? 12 ming so'mdan. Bularchi? Kvadrat, Namangan. Kvadrat. Demak, Namanganda ishlab chiqarilgan kvadrat qancha deyapsiz? 3800 so'm. Mana bularimizchi. 12 lik kvadrat Namanganda ishlab chiqarilgan. 5000 so'm. Mana bularimizchi. 14 lik kvadrat Bekobodda ishlab chiqarilgan. 9500 so'm. Mana bu shvellerchi. Ha, o'zingiznikimi? Keyingi mahsulotlarni ham tanishtirib o'tsangiz, mana bu kvadratlarimiz qayerniki? 5000liklar bu. Bu armatura 5000likmi? 1100 so'mdan 1000 so'mdan qilib berasiz-chi yo'q? 1100 so'mdan. 1050 so'mdan gap yo'q lekin. 50 li ugalok Bekobodda ishlab chiqarilgan. Qancha deyapsiz? 18500 so'm. Mana bu gladkilarimiz. 22 li gladki. Qancha deyapsiz? 21000 so'm. Mana bularimizchi. 18 li almaturami? Ha, almatura. Qancha bu? 10300 so'mdan. 10300 so'mdan. Demak, mana bu ugonliklarni olsak, ugonlik qancha deyapsiz? 75ligi bor. 75lik qaysi biri? Mana bu. 75ligi qancha deyapsiz? 44000 so'm metri. Mana bularchi? 80ligi bor. 80ligimi? 80ligini qancha deyapsiz? 48000 so'm. Ularni menimcha ko'rsatib o'tdik, ha? Almaturalarni ko'rsatdikmi? Nimani ko'rsatmadik? Kvadratlar. Bekobodda ishlab chiqarilgan 10 lik kvadrat. Bo'yi ko'rsatganimiz Bekobodda ishlab chiqarilmagan, Namanganda ishlab chiqarilgan edi. Qancha deyapsiz metrni? 5000 so'mdan. 5000 so'mdan. Mana bu kvadratlarimizchi? Namanganniki. Bekobodda 8 lik qancha narxi? Narxi 3100 so'm. 3100 so'm. Nima narsani ko'rsatmadik? Almaturalarimiz. Bu armaturalarimiz qayerniki? Armaturalar 16 liga. 16 liga qancha? Sergeli. 8000 so'm. 8000 so'm. Mana bularimizchi? 22 liga. 22 lik armatura 16 ming so'm. 16 ming so'm. Sergeli. Aha, mana bularimizchi? 18 lik Bekobod. Bekobodda ishlab chiqarilgan armatura qancha deyapsiz? 11300 so'm. 11350 so'mdan qilib berasiz. Demak, bilaman 50 so'm o'tib berasiz xolos. Mana ularimizchi. Ularni ko'rsatib o'tdik, ha? Nima narsani ko'rsatmadik? Shvellerlarni ko'rsatmaganmiz. Mana bu shvellerlarchi. A, ko'rib o'tdik, ha? Oka, Telegramda manzilingiz bormi? Telefon raqamingiz? Aytib o'tasiz. Telefon raqamingiz? Demak, telefon raqamingiz 93 li 499 00 86. Oka, rahmat.
Salomat bo'ling, savdolaringiz bersin, sog' bo'ling.